Innovatsion rivojlanish vazirligi tomonidan Andijon viloyatining innovatsion salohiyatini ilmiy hajmdor yangi mahsulotlar ishlab chiqarish evaziga yanada yuksaltirish maqsadida qator loyihalar amalga oshirilmoqda. Hozirgacha qishloq xo'jaligi, sanoat, axborot texnologiyalari, sog'liqni saqlash va boshqa sohalar rivojiga xizmat qiluvchi qariyb 25 milliard so'mlik innovatsion loyihalar moliyalashtirildi. Ushbu loyihalar to'liq ishga tushgach 509 ta yangi ish o'rinlari tashkil etiladi. O'tgan 2021 yilning o'zida 23 ta oilaning 82 nafar yoshlari va 68 nafar xotin-qizlari ish bilan ta'minlandi. Marhamat tumanini 2030 yilgacha innovatsion rivojlantirish bo'yicha ishlab chiqilgan konsepsiyaga ko'ra 2021 yilda umumiy qiymati qariyb 7 milliard so'm bo'lgan yetti tijoratlashtirish loyihalari vazirlik tomonidan moliyalashtirildi. Marhamat tumani Bobur massivida Andijon tajriba ko'rgazma maydoni innovatsion poligoni o'z faoliyatini boshladi. Shuningdek, Marhamatdagi fermer xo'jaliklari va innovatsion rivojlanish vazirligi hamkorligida nasrli qo'ylar va forel baliqlarini intensiv usulda ko'paytirishni tashkil etish hamda chorva mollarini urug'langanini aniqlovchi rentgen apparatini joriy qilish ishlari ham samarali olib borilmoqda. Loyiha natijasida yana 84 ta ish o'rni tashkil etiladi. Marhamat tumanida uglevod almashinuvi buzilishini erta aniqlash, epidemiologik skrining usullarini tatbiq etish, surunkali gepatit va oshqozon-ichak kasalliklarini diagnostika, davolash va oldini olishning innovatsion usulini joriy etish loyihasi amalga oshirilib, 8 ta ish o'rni yaratildi. Matrix Line mas'uliyati cheklangan jamiyati bilan hamkorlikda chiqindi rezinalarini qayta ishlash orqali avtomobil rezina detallarini ishlab chiqarish texnologiyasi amalga oshirilib, avtomobil detallarini lokalizatsiya qilish rejalashtirilmoqda. Hozirgi kunga qadar buyurtmachilar bilan 17 milliard so'mlik shartnomalar tuzishga kelishib olingan. Loyiha doirasida 23 ta yangi ish o'rinlari tashkil etiladi. Andijon viloyatida yoshlar texnoparki ham tashkil etilgan. Texnopark yoshlarning startap loyihalarini amalga oshirishga hamda takomillashtirishga xizmat qiladi. Bu yerda co-working markazi, biznes inkubator va startap akseleratorlari faoliyati ham yo'lga qo'yilmoqda. Bundan tashqari 3D modellashtirish, robototexnika, mexatronika bo'yicha darslar berib borilmoqda. Texnoparkda 5 turdagi zamonaviy ishlab chiqarish uskunalari o'rnatilgan bo'lib, hozirda xorijdan olib kelinayotgan mayda detallarni mahalliylashtirish yuzasidan amaliy ishlar olib borilmoqda. Joriy yilning o'zida 700 nafar intiluvchan yoshlar mazkur texnoparkda bilim va ko'nikmalarga ega bo'ladilar. Viloyatdagi intiluvchan iste'dodli yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning bilimlarini yanada rivojlantirish hamda dunyo ilmiy faoliyatida amalga oshirilayotgan kashfiyotlar bilan yaqindan tanishtirish maqsadida vazirlik tomonidan Andijon viloyatida lug'atshunoslik, tarjimashunoslik innovatsion markazini tashkil etish loyihasi qo'llab-quvvatlandi hamda 6 milliard so'm miqdordagi grant mablag'lari bilan moliyalashtirildi. 2022 yilda viloyatning innovatsion salohiyatini oshirish, ta'lim, fan va amaliyotning integratsiyasini ta'minlash, innovatsion infratuzilma va korxonalar, innovatsion mahsulotlar ishlab chiqarishni tashkil etish borasidagi ishlar davom ettiriladi. Jumladan 22.6 milliard so'mlik 10 ta tijoratlashtirish, 7 ta amaliy, 13 ta startap loyihalari jami 30 ta loyihalarni amalga oshirish rejalashtirilgan. Ushbu loyihalar asosida 520 ta yangi ish o'rinlari tashkil etiladi.